Koronavirusga kasalligi tarqalib ketishining oldini olish maqsadida belgilangan karantin qoidalariga qat'iy amal qilish talab etiladi. Afsuski, fuqarolarimiz orasida bunga bepisand qarash hollari uchrab turibdi. Barcha hududlarda bo'lgani kabi Samarqand viloyatida ham maxsus ishchi guruh tuzilgan bo'lib, muntazam ravishda profilaktik tadbirlar tashkil etilyapti. Viloyatning Urgut hamda Samarqand tumanlarida joylashgan bozorlarda o'tkazilgan reyd jarayonida hali ham ko'pchilik fuqarolarda beparvolik hissi saqlanib qolayotgani kuzatildi. Tashkil etilgan ishchi guruhlari ana shunday fuqarolar bilan profilaktik suhbat o'tkazib, qo'pol qoidabuzarlikka yo'l qo'ygan fuqarolarga chora ko'rildi. Navbatdagi manzil Samarqand tumanidagi dehqon bozori. Maskandagi sotuvchilar xaridorlar bilan tushuntirish ishlari olib borildi. Samarqand shahridagi aholi gavjum maskanlar, jamoat transportlarida o'tkazilgan nazorat tadbirlarida niqob taqish qoidalarini buzgan fuqarolar aniqlanib, bayonnomalar rasmiylashtirildi. Ichki ishlar va Milliy gvardiya xodimlari hamkorligida bo'lib o'tgan xizmat oldi yo'riqnomada tegishli xizmat vakillariga bajarilishi muhim bo'lgan vazifalar borasida topshiriqlar berildi. Restoran, kafe, bar va umumiy ovqatlanish shoxobchalari faoliyati nazoratdan o'tkazildi. To'yxonalardagi holat ham o'rganilib, maskan egalari bilan tushuntirish ishlari olib borildi. Qoidabuzarlarga chora ko'rildi. Bu boradagi tadbirlar hududlarda davom etyapti.